بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله حق عز وجل لنا سيوغان، الله حق عز وجل لك إيمان كيترغان خرقان ديكشي، الله حق عز وجل لنا تنمق كريك، اسم صفاتلارنا أنق بالمق كريك. Şunun üçün sizlər bilən Allah haqqa azze və cəllənin isimləri və sifatlarını esləş, qolumuzdan kilgənəcə acizana mana birişlik və ulamalar birgən şarxlarını sizlər ki yetkilişlikə hərəkət qılamız. Azizlər, Allah haqqa azze və cəlləni uzu Qur'an-ı Kerimdə mərhamət qılıb əytədi ki, Estaizu billəh, Və lilləhil əsmə'ul husnə, fədu'uhu bihə. Allah haqqa azze və cəllənin güzəl isimləri vardır. Bəs, Allah ki, uşə isimləri ilə dua qilindir. Hə, Allahın bərçə isimləri güzəl. Hər bir ismi və sifatları Allah haqqa azze və cəllənin özügə, ismigə mazdur. Bəzən insanlarda isimlər qoyulədi. Ləkin bəzən isim o insanda cismigə maz kimiydi. Əyteylik, qança-qança isimlər bar adil degen, adaletli degen, ləkin hayatta o zalim. Çünkü koyulingen isimler muvafık kemesliği mümkün. Ama Allah Hakk Azze ve Celle'nin isimleri hamması özüge muvafıktır. Şunun için ham Allah'ın isimlerini organizlik bilen bu isimlerden özümüzge talim olamız, terbiye olamız. Allah Hakk Azze ve Celle'nin ismi sıfatları degenimizde azizler, eğer Allah Hakk Azze ve Celle'nin zatıge dalalet kaledigen olsa bu Allah'ın isimleridir. Əgər Allahın sifatları ki dəlalət qiladigan bolsa, bu Allahın sifatlarıdır. Qur'an-ı Kerimdə Allah Haqqa Azze və Cəllənin 150 də ismi sifatları keltirilədi. Hadis, sünnət və ayətə muvafiq öyrəngən ulamalardan köpçülüyü 160 də ham deyib keltirgənlər. Lakin siz bilən biz daim məşhur hadisə muvafiq 99 də ismi sifatlarını öyrənib kilganmız. Əslində Allah Haqqa Azze və Cəllənin isimləri bundan ham köp ekanlığı bilinədi. Abu Hurayra radiyallahu anhudan bo'lgan hadisda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam quyidagi gapni aytadilar. Lillahi 99 isman man hafizaha dakhala al-janna va innalloha witrun yuhibbul witra. Rawahul Shayhan va Tirmizi. Alloh haqqazza va jallaning 99 ismi bor. Kim ularni yod olsa jannatga kiradi. Albatta Alloh toqdur va toqni yaxshi ko'radi dedilar. Allah Haqqa Azze ve Celle taq bolgani ve taqni yaxşı körgani üçün ham onun güzel isimleri 99'da bolgan. Kim oşa 99 ismini yad olsa cennetke kiredi. Çünkü bu güzel isimlerini yad olgan kişi Allah Ta'ala'nın güzel isimlerini daima zikir kılıp yürüdügen bende boladı. Elbette bu isimlerden özüge terbiye oladı. Ama bu Allah Ta'ala'nın 99'dan başka ismi yok degen emas. Elbette Allah Hakk Azze ve Celle'nin isimleri aytib o'tganimizdek bundan ko'pdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci İbn Hibban ve hakimler rivayet kılgan hadiste yine de tolaraq bayan kılınadı. Bu ham Abu Hurayra radiyallahu anhudan rivayet kılınadı. Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam aittiler ki اِنَّ لِلَّهِ تَعَالَى 99 اسْمًا 100 غَيْرَ وَاحِدٍ من احصاها دخل الجنه dedilar. Ya'ni Alloh haqqa azza va jallaning 99 ta ismi bor. Kim ularni to'liq bilib olsa jannatga kiradi. Mana bu hadis avvalgidan ko'ra to'ldirilib kelyapti. Hadisning davomida Huvallohu allazi la ilaha illa huvar rahmanur rahim. U 99 ism. U Allohdir. U Allohiki undan boshqa iloh yo'qdir. U Rahmandir, u Rahimdir deb eng oxiriga qadar 99 ta ismni sifatini aytib chiqqan. Shunday ekan, bizlar azizlar bu hadisdan o'zimizga oladigan manfaatimiz Alloh haqqa azza va jallaning ismlarini yodlashdi o'zida emas ekan. Mana bu joyda bir e'tibor beradigan jihatimiz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam man ahsoha deb aytibdilar. Oldingi hadisda kim yodlasa degan edilar. Bu hadisda esa ahsoha deb kelyapti. Ahsoni ko'pchilik sanash deb tarjima qiladi. Sanash emas ekan azizlar. Sanash bu boshqa ekan. Sanaganda 1 2 3 deb sanab ketaveradi. Ammo lekin ahso degani bu bilish, o'rganish deganda uni shu darajada bilishlik. Ya'ni Alloh haqqa azza va jallaning ismlarini, sifatlarini yodlashlik bilan birga to'liq bilib olish.
Tasavvur qiling, bir sinfda o'qituvchi kiruvdi, 25 ta 30 ta bola o'tiribdi. Hammasini nomma-nom aytib chiqdi. Hammasini sanab chiqdi. Lekin ularni ismini biladi xolos. Ro'yxatini biladi. Lekin o'sha aytaylik kimidir ismi Mahmud, kimidir ismidir Ahmad, kimidir ismi Odil bo'lsa, ularni ichki dunyosini, uni fe'li atvorini, uni holatini bilmaydi. Ismini taniydi. Ammo lekin biz Alloh haqqazza va jallani ismi sifatlarini o'rganar ekanmiz, ahsoha deganda Alloh haqqazza va jallani isminigina o'rganib qo'yishmas, bu buni to'la bilib, anglash, tanish tub-tubigacha har bir ismni oxirgi mohiyatigacha o'rganishlik talab qilinadi. Ana o'shini bilgan, o'shini o'rgangan va shunga amal qilgan albatta jannatga kiradi. Alloh haqqasi va jallaning eng birinchi buyuk ismi Alloh lafzi. Alloh azizlar, Qur'oni Karimda 2600 dan ziyod, taxminan 2700 ga yaqin joyda Alloh ismi keladi. Alloh bu hamma ismlarning ulug'idir. Hamma ismlar mana shu Alloh haqqasi va jallani bizga tanitishga xizmat qiladi. Allohur Rahman, Allohur Rahim, Allohul Malik, Allohul Quddus, Allohul Jabbar va hokazo. Hammasi Alloh haqqazza va jallani tanitishlikka xizmat qiladi. Shuning uchun ham biz mana shu Alloh deganda bilishimiz kerakki, bu buyuk Robbimiz Alloh haqqazza va jalladir. Qur'oni Karimda 2600 dan ziyod, taxminan 2700 ga yaqin joyda kelishlik bilan birga hamma narsalar, tasbihlar, zikrlar hammasi mana shu ismi bilan bog'liq bo'ladi. Masalan, astagfirulloh, subhanalloh, alhamdulillah, La ilaha illalloh, La hawla wa la quwwata illa billah, Mashaalloh, Ka'batulloh, Kitabulloh, hammasida Alloh ismi qo'yilib ishlatilyapti. Shunday ekan, bu Alloh haqqazza va jallaning eng buyuk ismi. Ba'zi ulamolar ismi azamdan biri dedilar. Shunday ekan, Alloh haqqazza va jallani biz mana shu ismni o'zini eshitganimizda buyuk bizni yaratgan zot, Robbimizni bilib olmoqligimiz lozim. Alloh so'zi aslida arab tilidagi alaha fe'lidan olingan bo'lib, bu iloh mastariga mansub bo'lib, ma'bud ya'ni ibodat qilinadigan zot degan ma'noni berar ekan. Aslida ilahu, lekin arablar qoidasida al-ilahu deb yoziladi va ikkita lom bitta kelib qolganligi uchun idg'om qoidasi deydi arab tili grammatikasida. Ikkita lom, ikkita bir xil harf kelib qolsa, biri ikkinchisini ichiga qo'shib aytilinadi. Al-ilahu Allohu degan so'zni tashkil qiladi. Alloh so'zi to'rtta harfdan iborat. Qarangki azizlar, bunda bir ajiblik bor ekan. O'sha to'rtta harfdan qaysi birini birin-ketin olvorsangiz ham ma'no buzilmaydi. Alloh lafzidagi alifni, ya'ni a'da olvorsak, lillah degan so'z qoladi. Bu ham Alloh uchun degan ma'noni beradi, Allohni bildiradi. Agar keyingi lomni olvorsak, lahu degan so'z qoladi. Bu ham o'sha Alloh haqqazza va jalla uchun degan ma'no keladi. Lomini olvorsak, hu degan zamir qoladi. Ya'ni bu ham aslida hu zamir ham Allohga qaytadi. Ya'ni har bir harfni olvorgan taqdirda ham Alloh haqqazza va jallaning go'zal ismi saqlanib qolyapti. Shunday ekan, bu Alloh ismi azizlar eng buyuk ism. Yer va osmondagi barcha narsalar Alloh haqqazza va jallani nomiga tasbih aytadi. Qur'oni Karimda Alloh haqqazza va jalla yer va osmondagi hamma narsa Alloh uchun tasbih aytadi dedi. Shunday ekan, Alloh haqqazza va jalla bu Alloh haqqazza va jallaning o'ziga xos bo'lgan ismidir. Bu ism bilan boshqa hech kimni, hech narsani atab bo'lmaydi. Bu yolg'iz Robbimiz bo'lgan, ilohiy ma'budimiz bo'lgan, biz ibodat qiladigan, bizni yaratgan, yo'qdan bor qilgan Robbimiz Alloh azza va jallaning ismidir. Ba'zi ulamolar mana shu Alloh ismini ismi azam deb ataganlar. Ismi azam sir saqlangan ismlardan hisoblanadi. Ba'zi ulamolar Ibn Atolloh rahmatullohi alayhi kabi zotlar mana shu bitta ism uchun kitoblar yozganlar. Bitta mana shu Alloh haqqazza va jallaning ismini sharhi uchun mujallad-mujallad kitoblar yozilgan. Buni hammasini albatta biz sizlarga yetkazishlikdan ojizmiz. Lekin bugun biz Alloh haqqazza va jallaning ismi sifatlarini o'rganar ekanmiz, eng birinchi mana shu Alloh ismidan boshladik. Alloh haqqazza va jalla, hamma boshqa ismlar mana shu Alloh ismi atrofida jamlanadi. Alloh siz bizni yo'ldan bor qilgan.
tilimizda dilimizda doimo mazkur bo'lgan ulug' zot bo'lgan Robbimizning ismidir. Allohga bo'lgan muhabbatimiz doimo bardavom bo'lsin.